Madinai Munavvarada Ummu Sulaym degan onamizning juda dovruqlari baland bo'lgan. Chunki bu ayolning sizlar bilasiz o'g'illari Anas ibn Malik radhiyallohu anhu bo'ladilar. Payg'ambarimiz alayhisalom Makkadan Madinaga ko'chib kelganlarida hamma payg'ambarimiz alayhisalomning ko'nglini olishga harakat qildi. Kim ovqat qilib berar, kim xizmat qilar, kim hadoya keltirar, qanday qilib bo'lsa ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda bir nazarlarini topishga harakat qiladi. Bu tabiiy narsa. Agar bizning davrimiz ham shunday bo'lganda edi, biz ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida yashaganimizda jonimizni fido qilishga rozi bo'lardik-ku. Bu tabiiy musulmon uchun. Hamma nimadir qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'nglini olgisi kelyapti. Lekin birgina Ummu Sulaym onamiz yig'layaptilar. Borib beray desa dunyosi yo'q ekan. Turmush o'rtog'i yo'q, xizmat qilay desa o'zi ayol hech narsa qila olmayapti. Lekin hech kim qila olmaydigan jasoratni, hech kim qila olmaydigan hadoyani qildishlik aqliga keldi. Bir kuni Rasululloh oldilariga bordilar. Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men Ummu Sulaym bo'laman. Hamma o'zlarining ko'ngillarini ovlashga harakat qilyapti. Kim hadoya berdi, kim xizmat qildi? Men hech narsam yo'q ekan. Meni bori butun bor ekan. Mana shu men uchun eng qimmatligi va eng qadrligi va eng boyligimni eng zo'ri bo'lgan narsani sizga olib keldim. O'g'lim Anasni olib keldim, shu sizning xizmatkoringiz bo'lsin dedi. Anas ibn Malik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xizmatkoriga aylandi. Shuning uchun Anas ibn Malik o'zi faxrlanib aytadilarki, ana xodamtu li rasulillahi sollallohu alayhi vasallam 10 sanavat dedilar. Men payg'ambarimiz alayhi salomga 10 yil xizmatkor bo'lganman dedilar. 10 yil shunaqa xizmatida bo'ldilar. Doim yonlarida bo'ldilar, suhbatlarini eshitdilar. Mana shu ayol Ummu Sulaym onamizni shu jasorati, shu himmati hammaga mashhur bo'ldi. Uylarda o'tiruvdilar. Abu Tolha degan kishi sovchi bo'lib keldi. Salom alaykdan keyin senga sovchi bo'lib keldim, menga turmushga chiq dedi. Ummu Sulaym onamiz hayron bo'ldilar-da, yo'q, men sizga turmushga chiqa olmayman dedilar. Nega endi? Chunki men musulmonman, muslimaman, siz esa kofirsiz. Muslima bilan kofir turmush qurmaydi dedilar Ummu Sulaym onamiz. Abu Tolha iymonda emas edi. Nima deyapsan dedilar g'azablangan Abu Tolha. Chunki Madinada eng badavlat va so'zini hech kim qaytarmaydigan quvvatga ega edi. Mendan ko'proq mahr beradigan odam og'iz soldi. Allohga qasamki, bu yerda mendan boshqa ko'p mahr beradigani yo'q. Men senga juda katta mahr beraman, turmushga chiq dedi. Ummu Sulaym onamiz yana aytdilar, uzr, turmushga chiqa olmayman, chunki siz musulmon emassiz. Mahrda e'tibori yo'q. Yo'q, sen buni safsatana aytyapsan. Senga birortasi kattaroq va'da qilganga o'xshaydi. Qancha aytdi, ayt, nima beray mahrga deb yana Ummu Sulaym onamizning nafsoniyatiga tega boshladi. Ummu Sulaym onamiz yana faqatgina muslima ayoli ayta oladigan, faqatgina Allohdan qo'rqadigan ayol aytadigan gapni gapirdilar. Ey Abu Talha dedilar. Sen o'zingni qomoni eng obro'lisisan. Seni so'zingni hech kim qaytarmagan. Ammo men qaytaraman. Chunki sen kofirsan. Sen bilan meni oramda nikoh bo'lishi umuman mumkin emas. Allohga qasamki, sen bilan meni to'xtatayotgan narsa faqat iymondir. Agar sen iymon keltirib kalima aitsang, Allohga qasamki, men seni iymoningni mahr deb qabul qilaman. Bir dirham olmasdan turmushga chiqaman dedi. Bunday jasorat, bunday muhabbat, bunday diniga sadoqat bo'lgan bu muslima ayolga uylanishlik dunyoda eng baxtli erkagi uchun baxt edi. Ta'sirlanib ketdi Abu Talha. Allohning marhamati bilan iymon keltirdi. Nima qilishlikni so'radilar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning huzurlariga bordi dedilar. Anas ibn Malik yetalab bordilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday sahobalar bilan davra qurib o'tiruvdilar. Abu Talha kelib qoldi. Sahobalar ajablanib qaradilar. Axir bu dinda emas, nega kelyapti? Lekin birdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yuzlari o'zgardi. Tabassum qilib kuldilar. Sahobalarga qarab, Abu Talha kelyapti dedi. Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, kelyapti, ko'ryapmiz. Abu Talhaning peshonasidan nur ko'ryapman aman dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Kelguncha iymoni qalbiga kirib, tanasidan o'tib, butun vujudidan nuri barq ura boshlagan edi. Abu Talha mana shunday qilib iymonga keldi.